Namanganda shunaqa premium sharoitdagi bolalar oromgohi borligini bilarmidinglar? Bilmasanglar, hozir bilib olamiz. Qani, ketdik. Bu yerda nafaqat bolalar dam oladi, balki rivojlanadi ham. Keng hudud, toza havo va zamonaviy infratuzilma, barchasi bir joyda. Qulay va zamonaviy xonalar, har bir bola uchun maksimal komfort. Eng muhimi, o'g'il bolalar va qizlar yotoqxonasi alohida etajlarda joylashgan. Bu esa tartib va xavfsizlikni yanada oshiradi. Kuniga 5 mahal issiq, mazali va foydali taomlar. Eng muhimi, bu yerda har bir kun haqiqiy food festival. Bu yerda zerikishga aslo o'rin yo'q. Ingliz tili, rus tili, IT mashg'ulotlari, ijodiy mashg'ulotlar, eng asosiysi sport o'yinlari, barchasi bir joyda mujassam. Har kuni qiziqarli shoular, musobaqa va ko'ngilochar o'yinlar. Har bir kun unutilmas xotira. Farzandingiz yozgi ta'tilni maroqli o'tkazishni xohlaysizmi? Unda oromgohda biz sizni kutyapmiz. Quyidagi raqamlarga murojaat qiling va biz bilan bog'laning.